Zamonaviy texnologiyalar asosidagi loyihalar bugun hayotimizning ajralmas bir qismiga aylangan bo'lib, ularni rivojlantirishni davrning o'zi taqozo etyapti. Har bir viloyatda alohida bir tumanni innovatsion hududga aylantirish tajribasi Andijonda ham tatbiq etilmoqda. Issiqxonada isitish tizimisiz qovun yetishtirish usuli. Bugun Andijon tajriba ko'rgazma maydonida mana shunday innovatsion loyihalar taqdimoti o'tkaziladi. E'tiborlisi, ushbu taqdimotga xorijlik investorlar bilan bir qatorda vodiy viloyatlardan kelgan tadbirkorlar ham ishtirok etmoqda. 30 ga yaqin loyihalari bilan va ular orasidan eng munosiblari Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan moliyalashtiriladi. Respublikamizning 13 ta tumani qatori marhamat ham innovatsion hududga aylantirilmoqda. Bunda albatta turli sohalar rivojida ijobiy o'zgarish qila oladigan yangi loyihalar, innovatsion ishlamalar muhim. Bugungi kunda dolzarb bo'lgan ana shunday loyihalar taqdimotida suv oqimidan elektr energiyasi olish texnologiyasi ham namoyishga qo'yildi. Bugungi taqdimot uchun qo'yilayotgan loyihamiz marhamat tumanidan oqib o'tuvchi Janubiy Farg'ona kanali suv obyektida har birining quvvati 100 tadan xonadonni ekologik toza elektr energiya bilan ta'minlovchi marhamat 1, marhamat 2 mikrogeslarni qurib ishga tushirishdan iborat. Respublikamiz hududida juda ko'p soy, kanallar, irrigatsiya tizimlari o'tadi. Shu sababli bizning loyihamizda mana shu mikrogeslarni qurib aholiga arzon, toza elektr energiya yetkazib berish. Har birining quvvati 50 kilovatdan mikrogeslar. Mana shu geslarni biz Marhamat tumaniga qo'yamiz. Bir yilda bitta ges 360 ming kilovat elektr energiya ishlab chiqaradi. Bu 136 million so'mlik elektr energiya degani. Uchrashuvdan maqsad tumanni tez fursatda innovatsiyalar o'chog'iga aylantirish. Bunda hamkorlik, yangicha g'oyalarni qo'llab-quvvatlash yaxshi samara beradi. Andijonlik olimlar tomonidan yangi bir polimer kashf qilingan, ya'ni bu polimer metal ustini qoplaydi va bu juda ham pishiqligini oshiradi. Yer haydashda ishlatiladigan pluglarimiz bitta sezonga ham bormaydi. Ko'plari ko'proq mana Germaniyadan olishga harakat qilishadi, 1-2 sezon ishlatamiz. Lekin bu olimlarimizning polimerlari o'sha pluglarni ustini qoplaganda 2-3 sezonga ishlatiladigan mana shunday bir yangi innovatsiyamiz bor. Bu hali yo'q, O'zbekistonda yo'q, lekin mana olimlar tomonidan yaratilgan, biz buni moliyalashtiryapmiz va bu mana shu pavilyonimizda shu pluglarni sotib olish imkoniyatini xalqimizga, fermerlarimizga yaratib beryapmiz. Mahalliy xomashyo asosida pluglemexni ishlab chiqaramiz. Tan narxi birinchidan 2 barobar kamayadi va resursi 2-3 barobar ortadi. Ekskavator uchun demak 1 yiliga 60 ta dona demak tishni almashtirishga to'g'ri keladi. Maxsus tarkibli kompozit materiallarimiz bilan aralashtirib qo'yib, puxtaligini oshirganimizda 2-4 barobarga resurs oshadi va tan narxi 2 barobarga kamayadi. Marhamat tumanining kirish qismida innovatsion poligon qurilgan. Bu soha rivoji yo'lidagi dastlabki qadam desa ham bo'ladi. Poligonda yangi navlar tajriba qilinadi. Olingan hosil 3 bo'limdan iborat sexda qayta ishlanadi. Natijada dorivor giyohlar, parhez non va qandolat mahsulotlari hamda ozuqa yem ishlab chiqariladi. Sex faoliyati ham yil yakuniga qadar yo'lga qo'yiladi.